Assalomu alaykum, men Samirlar, sizlar bilan har doimda Hayot Bahmedov. Inshaalloh bugun sizlar uchun arzon aviabilet narxlarini o'qib berish harakat qilaman. Juda ham ko'p hamyurtlarimiz kommentariya qoldirayotgan, shu savollarga bir qator javob berib o'tib ketaman. Agarda sizlarda ham savollar bo'lsa, kommentariyaga obязательно yozib qo'yasizlar. Hayot bey, biz grajdanimiz, O'zbekistonga borsak bo'ladimi? Muammo bo'lmaydimi aeroportda debdi. Muammo yo'q, akalar, bemalol bilet olsanglar bo'laveradi. Yana shuni o'rnida aytib o'tmoqchiman. Kimdan-kim zagran pasportini bilan kelgan bo'lsa, yo'qotib qo'ygan bo'lsa, ko'k pasporti ham ketsa bo'ladi. Shunaqa savollar juda ko'p bo'lyapti. Dokumenti yo'q hamyurtlarimga yana qaytarib o'taman. Qo'rqishga hojat yo'q, vahima qilishga hojat yo'q. Hamma yo'qda davo olsa, o'zingizlar bilasizlar, hamma yo'qda chiroyli hal qilsa bo'ladi. Hayot bilan nima uchun bilet qimmat bo'lib ketdi deyotganlar uchun imini bugun arzon avia bilet narxlarini o'qib beraman. Zhukovskiydan, Vnukovodan, Domodedovodan o'qib beraman. Menimcha eng arzoni Vnukovodan chiqyapti. Qani unda bismillah rohmanir rohim deb boshladik, ketdik. Yana bir assalomu alaykum aziz hamyurtlar. Inshaalloh bugun sizlar uchun sizlar so'ragandek 3 oyga imkon qadar arzon bilet narxlarini o'qib o'tib ketaman. Videoda boshida endi oxirigacha ko'radigan akalarimiz bor, ko'rmaydigan akalarimiz uchun boshida sizlarga aytib o'tmoqchiman. Iyun oyiga, iyul, le oyiga hamda avgust oyiga bilet narxlari bor. 11 ming rubldan 18 ming rublgacha eng arzoni 11 ming, eng qimmati 18 ming rublgacha hozirgi paytda biletlar bor. Xudo xolasa video davomida qayerga nechi pulligini o'zingizlar ko'rsanglar bo'laveradi. Iltimos qilaman, juda ham zo'r bo'lyapti prosmotr, kommentariyalar ham yoryapsizlar, gap yo'q. O'sha pardon like bos, podchasi bo'lib qo'yla, akalar, iltimos qilaman. Qani unda bismillahir rohmanir rohim deb boshlayman. Hozir o'qib beradiganim Domodedovo aeroportidan O'zbekiston havo yo'llari 19-30 gacha 13 ming rubldan 15600 rublgacha Domodedovo Urganch. İyul, L ayıga 13.900'dan 14.800 rubla geçer. Nukus 13 bin rubldan, N ayıga, L ayıga 13 bin rubldan 15.600 rubla geçer. Bukhara 17 bin rubldan, ay da nümça kımmat. Damadede Bukhara 17 bin rubldan, L ayıga 15.600 rubldan en bar, en kımmatı 17.500 rubla geçer çıkıyor. Damadede Navoiy 21-chi hamda 28-chiga 18200 rubl, 5-chi, 12-chi, 19-chi iyulga 18200 rubl. Damadede Samarqand N oyiga 18200, L oyiga ham 18200. Shuni bir xil, lekin Samarqandlik akalarim sabr qilib tursanglar, Xudo xolosa arzonini o'qib beraman, Vnukovodan bor. Damadede Namangan 17000 rubldan hozir paytda Farg'onaga L oyiga ham, Namangan ham bir xil 17000 dan 18200 rublgacha. O'zbekiston havolari Domodedovo va Toshkent 32.8 17-chidan 22 iyungacha 13900 rubldan. Bagaj 32.8 hozir o'qib bergan hammasi O'zbekiston havolari to'g'ri tushunasiz, juda qimmat, lekin bilasizlar o'zingizlar, juda ham yaxshi do'st va bunga qo'shimcha qonoq shart bilan Azimut avia kompaniyasini Vnukovodan o'qib beraman. Vnukov Urganch 20-chidan 27-chigacha 11500 rubl, Vnukov Buxoro 21-23 28 iyunga 13500 rubl. Qonoq shart aviakompaniya bor, bunga qo'shimcha 13600 rubl, 100 rubl qimmat. O'zbekiston havolariga qarashli qonoq shart aviakompaniya bor. Termiz 21-24-28 16000 rubl, L oyiga qonoq shart aviakompaniyasi 15500 rubl. Qarshi 14000 rubldan, Samarqand aytib o'tganimdek 15200 rubldan qonoq shart aviakompaniyasi bor, bemalol olsanglar bo'laveradi. Vnukovo Namangan hamda Farg'onaga bor ekan 15600 rubldan qonoq shart aviakompaniyasi. Vnukovodan ozroq, lekin narxlar arzon. Bir qator telefon qilganda, ushbu nomerlarga telefon qilganda bir qator so'raysizlar, eng arzon variantini aytishadi akalarim. Tojikistonlik hamyurtlarimiz hamda Qirg'izistonlik hamyurtlarimizga Zhukovskiydan bor ekan, Tojikistonga 17800dan 25000 rublgacha ekan. N oyiga, L oyiga 15800dan 17800 rublgacha. Xo'jand 16300dan 18500 rublgacha ekan. Zhukovskiy O'sh 15800dan 16800 rublgacha hozir paytda sotuvda bor, birta uchmoqchi bo'lsanglar. Imkon qadar endi O'zbekistondan uchadigan variantlarni o'qib berishga harakat qilaman keyingi videolarda. Hayot bey, bez bagajdan ham bormi degan ekan. Bez bagaj bor. Imkon qadar o'qib berishga harakat qilaman, lekin videoda boshida aytib o'tmoqchiman, hozir o'qib beradigan Yuteravia kompaniya 10600 rubldan Toshkent, Samarqand, Buxoroga bir xil narxda 10600 rubldan bor shu oyda ichiga. Lichni bagaj 500 rubl, agarda rushnoylar 1 kilodan oshib ketsa ham 5000 rubl shtraf to'laysizlar. Shuning uchun iltimos qilaman, 5 kilomi 5 kilo bilan borishni tavsiya qilaman. Kimdan-kim bagajli yoki bez bagaj olayotgan bo'lsa ham bir xil, hammaga tegishli gap. Inshaalloh hamyurtlar sizlarga ma'qul bo'ldi deb o'ylayman. Imkon qadar sizlar uchun eng arzon hamda eng aktual narxlarni o'qib berdim. O'zbekim 20 ta avia kassasidan bemalol xarid qilsanglar bo'laveradi, onlayn hamda offlayn tarzda.
Endi keyingi video juda ham ko'p xamirlarni so'zayapti. Sheremet va narxi berdi. Yo'q, uka Damadedova narxi berdi deyapti. Shuning uchun endi o'zingizlarga qoldiraman. Kim qayerdan xolasa, kommentga yozsanglar, imkon qadar chiroyli qilib berishga harakat qilaman. Har birta yozayotgan odamni keyingi videoda sirasi ekranga chiqarib qo'yaman. Sizlar bilan qisqa vaqtlar ichida har doimgidek hayot baxtli bo'ldi. Alloh yomonatsa, sog'inglar, salomat bo'linglar.